Ertalab turish qiyinmi? Zinadan ko'tarilish siz uchun azobga aylanganmi? Tizzangiz yurganda qarsillab, sizni doim bezovta qiladimi? Agar javobingiz ha bo'lsa, bu videoni oxirigacha tomosha qiling. Chunki men sizga nega og'riq qaytib kelishini va uni qanday to'xtatish mumkinligini aytib beraman. Eng muhimi, muammo siz o'ylagandek tizzadagina emas. Ko'pchilik odamlar shunday o'ylashadi. Tizzam og'riyapti, demak bu qarilik belgisi. Yoki havo aynib ketdi, shuning uchun og'riyapti, birozdan keyin o'tib ketadi deb o'ylashadi. Ba'zilar esa vrachga borishadi, MRT qilishadi. Natijada artroz tashxisi chiqadi va shundan keyin endi hamma narsa aniq, davolanamiz deb o'ylashadi. Lekin aytingchi, nega bir necha oylar o'tgandan keyin og'riq yana qaytib keladi? Nega ukol oldingiz, tabletka ichdingiz, mas surdingiz, biroz yengillashadi, ammo bir necha hafta o'tib hamma narsa avvalgidek bo'lib qoladi? Men ko'p bemorlardan shunday gaplarni eshitaman. Hamma narsani qildim, ukol oldim, tabletka ichdim, hatto operatsiya ham qildirdim, lekin natija yo'q. Yoki 3 yil bo'ldi davolanyapman, turli klinikalarga bordim, lekin og'riq qolmayapti, hech narsa o'zgarmayapti. Bu holat sizga ham tanishmi? Agar bu so'zlar sizga ham tanish bo'lsa, shoshilmang, videoni oxirigacha ko'ring. Balkim siz izlagan javob shu yerdadir. Endi sizga eng katta xatoni aytib beray. Bu xato shundaki, bemor tashxisni yakunlovchi nuqta deb qabul qiladi. Bu jarayon qanday bo'ladi? Odam tizzasi og'riganda vrachga boradi. Vrach MRT yoki rentgen qilishni tavsiya qiladi. Natijada artroz aniqlanadi va shunda hamma shunday o'ylaydi. Endi hamma narsa aniq, muammo topildi. Endi davolanamiz, yaxshi bo'ladi degan fikr. Lekin haqiqat boshqacha. Tashxis degani bu simptomga berilgan nom xolos. U kasallikning sababini emas, balkim alomatlarini ko'rsatadi. Shuning uchun haqiqiy shifo tashxisdan keyin emas, sababni aniqlagandan keyin boshlanadi. Sizga qiziq bir ilmiy fakt keltiraman. Garvard universiteti olimlari 2019-yildagi katta tadqiqot o'tkazgan. Ular tizza artrozi bilan og'rigan yuzlab bemorlarni tahlil qilib, hayratlanarli natijaga kelganlar. Og'riq darajasi MRT natijalari bilan to'liq mos kelmagan. Ba'zi odamlarda MRTda katta buzilishlar ko'ringan, lekin ular deyarli og'riq his qilmagan. Aksincha, ba'zilarda kichik o'zgarishlar bo'lgan, lekin og'riq juda ham kuchli bo'lgan. Bu nima degani? Bu shuni anglatadiki, rentgen yoki MRT og'riqning asl sababini aniqlab bermaydi. Tizzangizda ko'rinayotgan muammo bu faqat natija. Haqiqiy sabab esa ko'pincha butun harakat tizimida, ya'ni tanangiz qanday ishlayotganida. Shuning uchun haqiqiy davo faqat tizzaga emas, butun organizmga yondashganda boshlanadi. Endi shunday holatni tasavvur qiling. Odamning o'ng tizzasi uzoq vaqt og'riydi. Turli usullar, ukollar, fizioterapiyalar hech biri to'liq yordam bermaydi. Tekshiruv natijasida artroz tashxisi qo'yiladi va barcha davo tizzaning o'zigagina qaratiladi. Ammo muammoni chuqurroq o'rganilganda boshqa narsa aniqlanadi. Aslida og'riqning sababi tizzada emas, balkim beldagi muvozanat yoki oyoq mushaklarining noto'g'ri ishlashidan kelib chiqqan bo'ladi. Bu juda ham muhim xulosa. Tana yagona bir tizim. Agar uning bir qismida muvozanat buzilsa, og'riq boshqa joyda seziladi. Shuning uchun haqiqiy davo faqat og'riqni emas, butun harakat tizimini to'g'rilashdan boshlanadi. Ma'lum bo'lishicha, ba'zi odamda yurganda vazn bir tomonga ko'proq tushadi. Tanadagi muvozanat buziladi. Masalan, beldagi mushaklar zaiflashsa yoki suyak tuzilishida kichik og'ish bo'lsa, tana barqarorlikni saqlash uchun boshqa bo'g'imlarga ortiqcha yuk yuklashni boshlaydi. Natijada tizza har kuni normadan 2 barobar ko'proq bosim qabul qiladi. Albatta, bu og'riqni keltirib chiqaradi. Lekin tizza kasal bo'lgani uchun emas, boshqa joyda muammo bor va uni kompensatsiya qilayotgani uchun bo'ladi. Demak, tana tizim sifatida ishlaydi. Bir qismida muvozanat buzilsa, og'riq boshqa qismda seziladi. Shuning uchun haqiqiy davo faqat og'riqni emas, tananing umumiy ishlashini tiklash bilan boshlanadi. Endi siz uchun kichik bir savol. Qaysi tizzangiz ko'proq og'riydi? O'ng tizzangizmi yoki chap tizzangizmi? Izohda yozib qoldiring. Bu juda ham muhim ma'lumot. Chunki og'riq qaysi tomonda bo'lishi tanangizdagi muvozanat haqida juda ko'p ma'lumotni beradi. Men ham izohlarni o'qib chiqaman va siz uchun foydali izohlar qoldirishga harakat qilaman. Endi yana bir muhim nuqta haqida gaplashamiz. Tanangiz sizga gapira olmaydi, lekin u sizga doimo signal beradi. Masalan, tizzangiz qarsillaydi. Ko'pchilik odamlar bunga e'tibor bermaydilar, chunki og'riq yo'q-ku deb o'ylashadi. Lekin bu qarsillash nima degani?
Bu mushak balansining buzilganligini ko'rsatadi. Bu yuklama noto'g'ri taqsimlanayotganligini anglatadi. Bu tanangizning ovozli signali. E'tibor ber, mening ahvolim yaxshi emas degani bo'ladi. Yoki yana bir belgi, ertalab turishda tizzangiz qotib qolgandek bo'ladi. Bir necha daqiqa yurmasangiz normal harakat qila olmaysiz. Bu nima degani? Bu qon aylanishingiz sust ishlashi, mushaklaringiz tezda uyg'ona olmasligini ko'rsatadi. Bu ham signal. Lekin biz bunga qarayapman deb o'ylaymiz. Yo'q, bu qarichilik emas. Bu tanangiz sizga nimadir noto'g'ri ketayotganini aytayotgan belgisi. Yana bir muhim belgi. Tanangiz bir yoqqa to'liq burilmaydi. Qattiqlashib qolgandek tuyuladi. Bu fascia bloki deyiladi. Ya'ni to'qimalaringiz qotib qolgan va harakatni yaxshi uzatmayapti. Bu juda ham muhim signal. Chunki bu og'riq paydo bo'lishidan oldingi belgi. Agar siz shu vaqtda to'g'ri chora ko'rsangiz, og'riq umuman paydo bo'lmasligi ham mumkin. Ba'zida tizzangiz muzdek uvishib qoladi. Ya'ni siz uni harakat qildirishga urinasiz, lekin u deyarli harakat qilmaydi. Keyin esa asta-sekin erigandek bo'lib harakat qila boshlaydi. Bu nerv signallarining kechikishini ko'rsatadi. Bu bo'g'imingizda yetarli darajada faol emasligini anglatadi. Bu belgilar tanangizning tili. Agar siz ularni to'g'ri anglasangiz, og'riq paydo bo'lishidan avval to'xtatib qolishingiz mumkin. Endi keyingi eng muhim savolga kelaylik. Nega ukol yordam bermaydi? Nega tabletka o'z ta'sirini bir ozdan keyin yo'qotadi? Javobi shundaki, siz muolaja qildingiz, ukol oldingiz va bir oz yengillashdingiz. Yallig'lanish kamaydi. Gel surdingiz, 2 hafta yaxshi bo'ldingiz. Lekin bir necha oy o'tdi va og'riq yana qaytib keldi. Nega? Chunki ukol nima qiladi? U og'riqni bosadi xolos. Tabletka nima qiladi? U yallig'lanishni kamaytiradi. Lekin ular sababni hal qilmaydi. Ya'ni shunday bo'lyapti. Sizning mushak holatingiz o'zgarmagan, beldagi blok olinmagan, yuklama hali ham noto'g'ri yo'nalishda qolgan va tanangiz uzoq chiday olmaydi. U yana sizga menda hali ham muammo bor deb og'riq orqali murojaat qiladi. Siz ham shunday holatni boshingizdan o'tkazganmisiz? Qanday muolajalarni sinab ko'rdingiz va natijasi qanday bo'ldi? Izohlarda yozib qoldiring. Bu nafaqat men uchun, balki boshqalar uchun ham foydali bo'ladi. Chunki har bir tajriba juda ham qimmatli. Endi eng qiziq qismiga keldik. Biz qanday ishlaymiz? Biz 5 bosqichli tizim qo'llaymiz. Birinchidan, sizning yurishingizni tahlil qilamiz. Qadamingiz qanday? Simmetrikmi yoki bir tomonga og'ish bormi? Tana qanday muvozanatni saqlayapti? Oyoqlar yukni to'g'ri taqsimlayaptimi? Bu oddiy ko'rinishi mumkin, lekin aynan shu tahlil ko'p holatlarda og'riqning haqiqiy ildizini aniqlab beradi. Shularni sinchiklab kuzatamiz. Ikkinchidan, bel va pancha holatini tekshiramiz. Qaysi mushak o'chgan, ya'ni faoliyatdan chiqqan? Qaysi mushak ortiqcha ishlayapti? Qaysi refleks yetarlicha javob bermayapti? Shu barcha nuqtalarni aniqlaymiz. Bu orqali tanangiz qaysi joyda muvozanati yo'qolganini ko'ramiz. Chunki haqiqiy sabab ko'pincha og'riq bo'lgan joyda emas, tana zanjirining boshqa bo'g'inida bo'ladi. Uchinchidan, biz nevrologik signallarni tekshiramiz. Ya'ni miyadan mushaklarga ketuvchi buyruqlarni qayerda uzilib qolganini, qayerda signal kechikayotganini aniqlaymiz. To'rtinchidan, shu natijalar asosida kuchsiz mushaklarni qayta faollashtiramiz. Ulardagi o'chgan reaksiyani tiklab, tananing tabiiy muvozanatini qaytarish ustida ishlaymiz. Beshinchidan, eng muhim bosqich harakatni qayta o'rgatish. Bu degani tanangiz yana to'g'ri yurishni, to'g'ri turish va to'g'ri harakat qilishni eslab qoladi. Natijada og'riq faqat yo'qolmaydi, tanangiz sog'lom ritmga qaytib boradi. Bu odatiy gimnastika emas, bu odatiy massaj ham emas. Bu tanangizning qayta tinglashni o'rgatishdir. Bu sabablarni topish va ularni tuzatishdir va shuning uchun natija barqaror bo'ladi. Chunki biz simptom bilan emas, sabab bilan ishlaymiz. Biz tanangizni bir butun tizim sifatida ko'ramiz. Bitta alohida tizza sifatida emas. Agar sizning tizzangiz 3 oydan ortiq vaqt og'riyotgan bo'lsa, agar ukol, tabletkalar vaqtincha yordam berib, keyin yana og'riq qaytib kelayotgan bo'lsa va siz og'riqning haqiqiy sababini bilishni xohlasangiz, biz sizga bepul birinchi konsultatsiya taklif qilamiz. Ushbu uchrashuvda biz sizning yurishingizni tahlil qilamiz, og'riqning haqiqiy manbasini aniqlaymiz va siz uchun individual tiklanish rejasini tayyorlaymiz. Bu og'riqni yashirish emas, tanangizni tiklash va unga yordam berishning birinchi qadami. Qanday qilib qabulimizga yozilishingiz mumkin? Bu juda ham oddiy.
Ekrandagi ushbu raqamlar orqali bizga qo'ng'iroq qiling yoki Telegram orqali biz bilan bog'laning. Va yana bir narsa, agar bu video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, obuna bo'ling. Oldingi videolarimizda siz tanangizni uyda qanday tekshirish mumkinligini, qanday oddiy testlar bilan siz o'zingizni tekshira olishingiz mumkinligini ko'rishingiz mumkin. Bu juda foydali bo'ladi va siz bu testlarni hoziroq bajarib ko'rishingiz mumkin. Delta Klinikda ko'rishguncha, xayr.